Do'stlar, hozir Humo Arena'ga tashrif buyurdik. Sababi Umar Kremlov tomonlaridan IBA katta boks kechasi bo'lib o'tyapti. Hozir ichkaridagi holatni sizlar bilan birgalikda kuzatamiz. Ko'rayotganingizdek, hamma o'zimizanikilarni balet qilishyapti. Eng qiziq moment o'rtoqlar. 5-chi raundgacha kim birinchi bo'lib nokaut qilsa, IBA prezidenti Umar Kremlov tomonlaridan gelik va'da qilingan. Shuni kutib olmay, kimga nasib qilishini.